Birinchi nomerni ko'rsatamiz, qaranglar. 70 073 06 63. O'zimiz charxliklar mashinani yakson qilamiz. Aka, yakson qilamizmi? Ha, jigar. Mayli endi. Kapot holatlari yaxshi ekan, qarang. Tosh posh tekkan joyi yo'q. ABS bor. Gazi ham bor. Nechida keluvdingiz bozorga? Soat 5 da keluvdim. Американка faran yaxshisi qo'yilgan ekan, original bu. Ertalab 5 da keluvdingiz. Ha, Ha, nima manga bormaysiz? Sakjanaga boring, bitta qo'yaman. Bozorga sarson bo'lib chiqib yotasizmi? Shumka ham bo'lgan ekan. Mana bu rul, mana bu bar. Пробег qancha bo'ldi, aka? 58 ta. 58 ta o'ziniki. Ha, родной. Yasha. Nechi pulga oluvdingiz, aka? Start stop ham qo'yibdi. 11 500 ga. 58 ming. 20 21, aka. Pultchi? Pult. Pulti yo'q, ha? Pult bor, bor. Bormi? Обычный pult. Ye. Uyda usta bormi deyman, aka? Ha, ish ketyapti uyda. Ha, taylari yaxshi ekan. Пробег iga yaxshi, nechi pulga oluvdingiz? 11 500 ga oldim, jigar. Yashang. Qancha bo'ldi olganingiz? 1,5 oy bo'ldi. Optira stoplar qo'yilgan ekan. Tayyor ekanda, полный shumka. Mashina tayyor, ha. Polni qilingan. Olish kerak, haydash kerak. Nechi pulga qo'yamiz, aka? Hozir qo'yaman, shu hozir mashinaga mining, uyga keting, aka. To'g'risi, bolalaringizni oldiga o'tiring. Bu yerda уже толк yo'q. Kelib ko'radigan odam 50 ta odam kelib ko'radi. Ko'rsa o'sha. Nechi pul qo'yamiz? Bilmasam, nechi pul? Ya o'zim akam, o'zimni родной opamni sinfdoshlari. Hamma bitta joyda turamiz, charxil. Yakson qilmasang bo'lmaydi, aka. Kecha yakson qilaverman, aka. Точка qilib qo'yaylik, коленка largacha yo'qmi? Yo'q, 100%, jigar. 21, ha? 21. Yaxshi. Aka, 10 mingga qo'ydim, nomer telefoningizni yana bir marta ayting. 70lik 70lik 073 06 63. 10 mingga bo'ladi. Naqd pul bo'lsa. Naqd pul bo'lsa. Naqd emas. Erta indin обед dan keyin demaydi. Hozir shunday ketasiz, 100 ga bo'ldi. Mana shu videoni siz uchun bugun qo'yaman. Sotasiz, ishingizni bitkazdirasiz. Bu yerda baribir уже odamni ko'ryapsiz. Kam, savdo ham yo'q, olaykiday. Bo'ldi gapi. 10 ming dollar naqdga. Nasiyasi yo'q. Yo'q, narsa yo'q lekin. Yana bir marta nomeringizni ayting. 0 70lik 073 06 63. Charxillik og'alar, родной lar, obuna bo'lib qo'yingizlar. Поддержка. Bir-birovini ana shu charxilliklar поддержка qilmasa, kim поддержка qiladi? To'g'rimi, aka? Odamni o'zi bir birinchi ko'tarish kerak, keyin qolganlarga ko'rinish uchun. Bo'lsangizlar 10 mingga 21-yil родной краска, пробег i ham kam, Malibu rul, Malibu bar, американка optira stop, hamma narsasi tayyor. Gaz bordimi, yo'q edi? Gaz propan, ha. Ha, propan ko'rdik. To'rtinchi поколение. Bo'lsangizlar, to'rtinchi поколение propan gaz ham 10 mingga zo'r narx. Просто bosib yuborish kerak, sog' bo'ling.